Ayol kişi günah bo'lmagan hamma ishni yerga itoat qiladi. Ayol 5 vaqt namozini o'qisa, yilda 1 oy farz ro'zasini tutsa, o'z farzini haromdan saqlasa, erga itoat qilsa, unga jannatning istagan eshigidan kir deyiladi. Aslida jannatga kirish uchun kishidan juda ko'p narsa talab qilinadi. Erkak kishining juda ko'p talablari bor, to'g'rimi? Lekin buni qarangki, ayollardan arzimas narsa talab qilinmoqda. Bu yerga itoat qilish, sizdan mashaqqatlar chekib, yurt kezib, ilm izlash talab qilinmayapti. Sizdan dinining himoyasi uchun dushmanlar bilan jang qilish talab qilinmayapti. Dinni yetkazish uchun bu yoqdan bu yoqqa yurib, da'vat qilish talab qilinmayapti. Bitta narsa, eringizga itoat qiling, bo'ldi. Jannat sizga xohlagan darvozasidan kirasiz. Ramazon ro'zasini tutma, namoz o'qima, menga aroq olib kel. Do'stlarimni oldiga chiroyli kiyinib chiq kabi gunohkor bo'lishga buyurilganda erga itoat aslo qilinmaydi.